بخاراني قنبتو الإسلام سفتدگا موقعية حنوز گچا يوروپا مملكتلار عرصدا جودة مشهور 19 عصردا يوروپا لكلار بخارانا يقن راق بلشكا و مركزي آسيادة إسلامنا چونشكا حركات قلباشلادا چونكي بنگچا ولار إسلام دينينا أفريكا يوكي هندستان ورگانش أرقاليكنا بلاريد خلاص فرانسوس شرق شناسه تیری زرکون مرکزی آسیا بویچه یریک متخصیص حساب لنده او مفتونکار بخارا 19 اصرده اوین یوروپا تماندن کشف اتلش ناملی کتاب یازگن مذکور اصرده بخارا تاریخه کین بیان اتلگن اوش بو کتاب پاریجدگی اتریمن نشریات ده 1997 یل نشردن چقده فرانسیالیک شرقشناس 2 yil davomida Toshkentda Markaziy Osiyoni o'rganish bo'yicha Fransuz institutining ilmiy xodimi sifatida ishladi va Buxoro tarixiga oid ko'plab manba. Ko'hna Buxoro qadim zamonlardan Markaziy Osiyoning nomdor va nufuzli shaharlari sirasiga kirgan. U Turon zaminidagi Movarounnahrdagi barcha siyosiy Manavi jarayonlar markazda bo'lib, davlatchilik, din, ilm va fan va ma'rifatni yuksaltirishga salmoqli hissa qo'shgan. Buxoroning jahon sivilizatsiyasi, ayniqsa, sharq ilmi va madaniyatini rivojlantirishdagi o'rni va tarixiy xizmati 8-asrdan musulmon dunyosiga mansub bo'lganidan keyin yaqqolroq sezila boshlandi. اسلام دینی قبول قلگن بخارا مسلمان شرق مدنیتنی عرب مدنیت امسالده ارگنده و اوزگه سیندرده محلی فانه، عرف عادتلاره، معرفتگه ینگی قتلنمو قوشب اجایب بر سیویزاسیانه یراتیکیم بر واجنانش دنیاگه مشهور عالملر، فازیلر و معرفت برورنرنه yetishtirib berdi. Buxoro Markaziy Osiyo mintaqasida tashkil topgan qator davlatlar va saltanatlar markazi sifatida sharq uyg'onish davrini tarkib toptirgan tayanchga aylandi. Tezda u Qubbatul Islom sharafli unvonini olishga muyassar bo'ldi. Sharif shaharlar sifatidan o'rin oldi. Buyuk Ipak yo'lida joylashgan نوغ مسکنن یتشب چکن حدیث علمین سلطان اسماعیل البخاری تیب علمین سلطان ابو علی ابن سینا نقشبندی تعلیماتنین اساسچس بخاودن نقشبندنین بیوک میراسه نفقط ارتا اصرلرده اشگن خلقلرگه بلکه حاضرگه اولادگه هم مناسب خزمت قلب گرمقده 1993 yilning oktyabrida Fransiyaga rasmiy tashrif bilan borgan O'zbekiston prezidenti Islom Karimov bu mamlakatning noyob madaniyat, nafis san'at, yuksak ma'rifat, turmushning dono falsafasi, insonparvarlik g'oyalari bilan yo'g'rilgan adabiyot va shariat mamlakati ekanligini uqtirib, madaniyat va ma'naviyat rivojlangan asrlarda O'rta Osiyoning مشهور شهرلردن بخارا هم شرق دکت ده منطقه ایگه بولگلگنه دکت لگنه ده فرانسی ریسپوبلیکاس پریزیدنت فرانسوا میتیران مرکزی آسیا خلقلره بای مدنی میراسیگه یکسک بخا بیرب شون دیده ده بس اویتسینا دی بدایدگن لغزاد تفیلی غرب ارسطوتل اثرلرنو ارگنده ینگه تاریخی شرایط ده بخارا بلن پریجن رواجنندرش که برلشکن ملتلر تشکیلاتنین تعلم، فن و مدنیت مسللر بلن شغلنوچه تشکیلات یونسکو نین روله غایت گده بولده اوزبیکستان مستقلی گرشکیچ 1993 یل 29 اکتیبر ده یونسکو نین ازاسه بولده اوشا پاید دایا بو تشکیلات دستورگه 3 مشهور مدرسه دن 2 بخارا زمینده قرگن بویک آلم و دولت اربابه
Muhammad Qaraghay Ulug'bek tavalludining 600 yilligini nishonlashni kiritish taklif qilingan edi. Shunga ko'ra 1994-yili Mirzo Ulug'bek yubileyi butun dunyo miqyosida nishonlanib, shoh va olim ko'p hurmat bilan qaragan Buxoroda uning madrasalari ta'mirlandi. 1995-yilning kuzida Buxoro UNESCO'ning jahon madaniy qadriyatlar ro'yxatiga kiritildi. 1995-yil 25-oktyabrdan 15-noyabrgacha Parijda o'tgan UNESCO'ning 28-chi sessiyasi qadimiy Buxoroning jahoniy shuhratini butun yer kurrasi uzra yoydi. Xuddan shu sessiyada O'zbekiston delegatsiyasi qatnashdi va Buxoroning 2500 yillik yubileyini UNESCO'ning tadbirlar ro'yxatiga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Tez orada Buxoro Parij aloqalarini mustahkamlashga xizmat qiladigan chora-tadbirlar rejasi tuzildi. 1997-yili 16-21 iyun kunlari Parijda Buxoroning 2500 yillik yubileyga tayyorgarlik dasturi doirasida Buxoro haftaligini o'tkazish qarori qabul qilindi. Jami 14 yo'nalish bo'yicha katta tayyorgarlik ko'rilib, go'zal Parijda Ko'hna Buxoro o'zining bor ulug'vorligini va ko'rkini munosib ravishda namoyish qildi. Buxoro bilan Parij o'rtasidagi ko'p asrlik madaniy va ma'naviy aloqalar O'zbekiston mustaqilligi tufayli iqtisodiy hamkorlik pog'onasigacha ko'tarildi. Buxoroda neft zavodi qurilishi mo'ljallanganda 90-chi yillar boshlarida bu qurilish bo'yicha xalqaro tender e'lon qilindi. Bu tanlovda Fransiyaning Technip firmasi g'olib chiqdi. U taklif qilgan loyiha neft zavodi quruvchilariga har jihatdan qulay deb topildi. Loyihaning faqat texnologik qismi 260 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollariga teng. Buxoriy buyuk muhaddis. Imomlarning imomi Abu Bakr ibn Humays guvohlik berib aytadiki, bu osmon ostida hadisni Muhammad ibn Ismoildan ko'ra biluvchiroq kishi yo'qdir. Rivoyat qilishlaricha Solihning sohibi Muslim Buxoriyning oldiga kelib, ikki ko'zining o'rtasidan o'tdi. Va dedi, ey ustozlarning ustozi, ey muhaddislarning hojasi, ey hadislarning illatini davolovchi tabib, ikki oyog'ingizdan ham bir o'pay. Imom al-Buxoriyning ismi Muhammad, kunyasi Abu Abdulloh, laqabi Imom al-Muhaddisin, ya'ni muhaddislarning imomi, pishvosi. Nasabi Muhammad ibn Ismoil ibn Ibrohim ibn al-Mughiyga, ibn Bardazbeh ibn Bazosbehdir. Imom al-Buxoriyning asl nasabi ajamlarga borib taqaladi. Bardazbeh so'zi arabchada ziroat, dehqonchilik bilan shug'ullanuvchi kishi ma'nosini bildiradi. Imom al-Buxoriyning bobosi Bardazbehni ba'zilar Ahnaf deb yuritishgan. Ahnaf deb odatda eng aqlli dono kishilarga nisbat berilgan. Hadis.
Muhammad alayhi salamning musulmon jamiyati hayotining diniy, huquqiy, axloqiy masalalarining turli tomonlariga doir hikmatlari, pand va nasihatlari ko'rsatgan yo'l yo'riqlari, shuningdek, uning qarindosh urug'lari, sahobalari va safdoshlarining payg'ambarning hayoti va faoliyati haqida aytgan fikr mulohazalari qavmlari hadis deb ataladi. Imom al-Buxoriyning to'liq ismi Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy bo'lib, u 810-yilda Buxoro shahrida tavallud topib, 870-yilda Samarqand yaqinidagi Xariton qishlog'ida vafot etgan. Dastlabki ma'lumotni u Buxoroda oldi. U yoshligidan hadis ilmini mehr bilan o'rganib, bu borada aql bovar qilmaydigan iqtidorini namoyon etdi. Imom al-Buxoriy 826 yili 16 yoshga to'lganida onasi va akasi Ahmad bilan Makka-i Mukarrama tomon haj safarini ado etishga yo'l oladi. Haj ibodatini bajo qilgach, onasi va akasini Buxoroga qaytarib yuborib, yanada chuqurroq bilim olish maqsadida Hijozda qoladi. Shu maqsad yo'lida Imom Buxoriy uzoq yillar davomida Hijoz, Misr, Iroq va Suriyaning turli shaharlarida yashaydi. Bu davrda Imom al-Buxoriy mingdan ortiq ustozlardan ta'lim olgan. Buyuk muhaddisning o'z oldiga qo'ygan maqsadi payg'ambar alayhissalomning hikmatlari-yu, ul zot sharifning faoliyatlariga doir barcha sahih hadislarini jamlab mukammal bir asar yaratish edi. Manbalarda ta'kidlanishicha, o'sha paytda el orasida ma'lum bo'lgan 600 mingdan ortiq hadislarni qayta-qayta tekshirib, tadqiq qildi. Bundan tashqari, ustozlardan yozib olingan 200 mingdan ortiq hadislarni ham tekshirib chiqdi. Shu ko'p sonli hadislardan Alloma Imom al-Buxoriy 7400 ga yaqin bag'oyat ishonchlilarini tanlab oldi. Va Al-Jami as-Sahih ishonchli to'plam Sahih al-Buxoriy nom bilan mashhur bo'lgan asarni yaratdi. Imom al-Buxoriy asarining qimmatli tomoni shundaki, bu asarda birinchi marotaba hadislar mavzularga qarab boblarga ajratilgan. Sahih hadislarning ushbu to'plami 97 kitob va 3450 bobdan iborat bo'lib, unda 7397 hadis to'liq tafsiflari bilan keltirilgan. O'zining bosh asari Sahihdan boshqa ham Imom al-Buxoriy hazratlari biz avlodlarga boy ilmiy meros qoldirganlar. Chunonchi uning qalamiga mansub 20dan ortiq asarlar bo'lib, ularning aksariyati bizgacha yetib kelgan. Allomaning bu asarlari katta tarbiyaviy va axloqiy ahamiyatga ega bo'lib, ular insonlarni ezgulik, sahiylik, mehr-muhabbatli ayollarga va ota-onalarga hurmat-e'tiborli bo'lish kabi yuksak insoniy fazilatlarga chorlaydi. Buxoroi sharifning 7 qiri. Turkistonda paydo bo'lgan eng yirik tasavvufiy tariqatlarning ikkitasi Yassaviya va Hojagan Naqshbandiya bevosita Buxoroi sharif bilan chambarchas bog'liqdir.
İslam olamida katta obro' e'tibor qozongan mazkur yirik tasavvufiy tariqatlarning paydo bo'lishida Xuroson va Movarounnahr xalqlarining buyuk mushtarak ma'naviyat chinori Shayxush-Shuyx Yusuf Hamadoniy 1048-1140 yillarda yashagan. Hamadoniyning alohida o'rni bor. Yassaviy ham G'ijduvoniy ham bevosita Hamadoniy hazratlaridan ta'lim va tarbiya olganlar. Buxoroi sharifni dunyoga tanitgan Abduxoliq G'ijduvoniy, Rifgariy, Anjir Fag'naviy, Romitani, Samosi, Amir Kulol, Naqshband Hojagan Naqshbandiya tariqatini asoslab, boyitib, takomillashtirib, butun islom olamiga keng tarqatishda juda katta rol o'ynaydilar. Hojagan Naqshbandiya ta'limotining asosiy 11 qoidasi bevosita Hamadoni, Ahror Vali, Jomi, Mahdumi Azam, Dahbadi tomonlaridan puxtalanib, jahon bo'ylab keng tarqatildi. Hamadoni 7 piri va boshqa Naqshbandiy mashoyixlar tomonidan ishlab chiqilgan komillik, kamtarlik, poklik, to'g'rilik, vatanparvarlik, ayniqsa vatan ozodligi va istiqloli uchun kurash g'oyalari Hojagan ta'limotiga jahoniy shuhrat keltirdi. Turkiston, Xuroson, Kavkaz, Yevropa va dunyoning boshqa mintaqalarida 19 asrda chet el bosqinchilariga qarshi olib borilgan qudratli ozodlik jumbishlarida Naqshbandiya ta'limoti bayroq rolini o'ynadi. Romitanning Samos qishlog'ida dunyoga kelganlar. Silsilai sharifdagi 14-chi piru murshid sifatida dunyoga mashhur Boboyi Samosi Said Murkulolga ta'lim berganlar. Naql qilinishicha Hoji Muhammad Boboyi Samosi o'z muridlari Mirkulol bilan Buxoro yaqinidagi Qasr Hindvondan o'tib ketayotganida bu tuproqdan bir er isi kelmoqdadir. Shumzod barokotidan Qasr Hindvon qasri Orfonga aylangay debdilar. O'sha paytda Hazrat Bahovuddin hali tug'ilmagan, balki onalarining qornlarida edilar. Bir necha vaqtdan keyin haligi erning isi ortiqroq bo'lib tur deydilar. Haqiqatdan Bahovuddin Naqshband tug'ilgan edilar. 3 kunlik Bahovuddinni Boboyi Samosiy ma'naviy farzandlikka qabul qilib, uning tarbiyasi bilan shug'ullanishni Said Murkulolga topshirganlar. Abdurahmon Jomiyning Nafohatul Uns asarida ta'kidlanishicha, Boboyi Samosiy Bahovuddinga o'z kulohini beradi. Shuning sharofatidan Bahovuddinga balogardonlik karomatini ato qilgan ekan. Boboyi Samosiy 1354 yilda vafot qilgan. U kishining qabri Romitan tumanining Samos qishlog'ida qo'yib topgan. Naqshbandiylik vatani. O'rta asrlar Buxorosi muqaddas va ulug' qadamjo, sharqdagi islom gumbazi nomi bilan sharaflangan bo'lib, o'zining tarixiy arboblari, jumladan sufiylar orasida alohida izzatga ega bo'lgan Bahovuddin Naqshband
kabi ulug' zotlar bilan shuhrat qozongandir. Bahouddin Naqshband 718-791 yoki 1318-1389 yillar davomida yashab o'tganlar. Bahouddin Naqshbandning tasavvufdagi yangi tariqati bevosita uning o'z ismi bilan bog'liqdir. Agar zamonaviy til bilan aytadigan bo'lsak, uning tariqati kishilarni mehnatga ishlab chiqarishga undagan. Bu tariqat Buxoroda yuzaga kelishini shu bilan izohlash mumkinki, Buxoro o'rta asrlarda jumladan sharqning uyg'onish pallalarida ko'pincha poytaxt yoxud Markaziy Osiyodagi turli tuman mahsulotlarni yetishtirib bergan eng ilg'or shaharlardan biri bo'lib keldi. Ma'lumki, Naqshband avlodlari quyi tabaqaga mansub bo'lib, Abduxoliq Hijdoniy Kossib oilasidan, Yusuf Hamadoniy Etik Do'st oilasidan edi. Bahouddinning o'zi ham qo'li bilan usta bo'lib, ko'p yillar otasi bilan birga ishlab, otasidan ipak matolarga turli xil naqsh, gul solish sirlarini o'rgandi. Bahouddin temirchi usta ham bo'lgan. Ba'zi paytlarda dehqonchilik bilan ham shug'ullangan. Arpa, bug'doy, moshikar oilasiga kerakli mahsulotlarni o'zi yetishtirardi. Bular esa Naqshbandiylik tariqatiga asos bo'ldi. Bu hunarmandlar va kasb hunar egasi bo'lmish oddiy mehnatkashlar mafkurasi edi. Bahouddinning mehnatga bunday munosabatlari o'sha paytlarda tilanchilik bilan kun ko'rgan ko'plab darvish va qalandarlarning yo'lidan bormaganligidan dalolat beradi. U aqida parastlikka keskin qarshi turgan islomiy birlik va butunlik uchun kurashgan kishi edi. O'sha paytlarda dunyoning turli burchaklarida 32 dan ortiq tariqat usluplari mavjud bo'lib, ularning qarashlari ko'pincha u yoki bu darajada Muhammad payg'ambarimiz ta'limotiga to'g'ri kelmasdi. Sufiylar sulukni tahlil qilib chiqqach, Bahouddin Naqshband shunday xulosaga kelgan ediki, tasavvuf nazariyachilari Allohga yetishish haqida qancha ko'p bahs va munozara qilsalar, haqiqiy musulmonlarni islom dinidan shuncha uzoqlashtiradi. Shuning uchun ham uning falsafiy qarashlari amaliyotga juda yaqin edi. Ayniqsa, tarki dunyo qilishga chorlovchi ko'plab falsafiy oqimlar mavjud bo'lgan bir paytda kishilarni mehnat qilishga, bilim olishga chorlash o'z davri uchun juda ulkan inqilobiy hodisa edi. U Allohni zikr tushib emas, ish qilib vas etish kerak derdi. Hazrati Bahouddinning dil bayoru dastbakor, ya'ni diling Allohda, qo'ling mehnatda bo'lsin degan so'zlari shu g'oyani ifodalab turibdi. Ko'pchilik darvish sufiylar Bahouddin o'gitlariga amal qilib, o'z yashash tarzlarini o'zgartirdilar. Allohning yo'lida quruq zikr tushib emas, mehnat qilishni o'z qo'li kuchi bilan kun ko'rishni o'rganishdi. Shu tariqa Buxoroda dunyoga mashhur Naqshband tariqati yuzaga keldi. Va keyinchalik butun yaqin O'rta Sharqqa ham Markaziy Osiyoga ham tarqaldi. Naqshband o'gitlariga ko'ra har bir kishi va bani insoniyat halol mehnati bilan kun ko'rgandagina farovon turmush kechiradi. Shubhasiz bu tariqat mamlakat iqtisodiyotiga ulkan ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bunga Naqshbandning Amur Temur bilan bo'lib o'tgan uchrashuvi ham misol bo'la oladi. Shohanshoh hazratning ishlarini qo'llab-quvvatlaydi. Ziroatchilik va hunarmandchilikning ravnaq topayotganligidan mamnun bo'ladi. Keyinchalik bu tariqatning izdoshlari bo'lib taniqli shoir, mutafakkirlar Abdurahmon Jomiy va Alisher Navoiylar
maydonga chiqdilar. Said Mirkuloy. Buxoro yaqinidagi Suxar qishlog'ida tug'ilgan. Gulzod Sharif taxminan 1287-88 yillarda dunyoga kelgan. Kulolchilik bilan shug'ullangani bois Mirkulol nomi bilan mashhur bo'lgan. Silsilai Sharifdagi 15-chi xalqa piri murshidi Mirkuloldir. Said Mirkulolning 114 ta xalifasi bo'lgan. Ularning eng yetugi Mavlono Orif Dehadi Garoni, Hoji Bahouddin Naqshband, Shayx Shamsiddin Kulol, Shayx Yodgor, Mavlono Jamoliddin Kishilardir. Amir Mirkulolning Said Amir Burxon, Said Amir Hamza, Said Amir Shoh, Said Amir Umar ismli farzandlari bo'lgan. Abduxoliq G'ijduvoniy Buxoro viloyatining G'ijduvon shahriga borgan ziyoratchilar va tijoratchilar xalq e'tiqodi va tilidan tushunadilarki, shahar ikki nom bilan yuritiladi. Shaharning rasmiy nomi G'ijduvon. G'ijduvon juda qadimiy nom. Uning kelib chiqishi va ma'nosi haqida turli rivoyatlar bo'lsa-da, ilmda aniq bir javob yo'q. Shaharning norasmiy tub aholi tilida qo'llaniladigan nomi Xo'jayi Jahon. Ushbu nomning tarixi asosan qiroq. Xo'jayi Jahon juda gavjum shahar bozori barkali. Yakshanba kunlari Xo'jayi Jahon bozorlarida oyoq bosishga joy qolmaydi. Bu yerdan murodi hosil bo'lib chiqmaydigan odamning o'zi topilmaydi. G'ijduvon bozoriga olis Samarqand va qarshidan mollar keladi. Mehmonlar Fayzu Futuh, Xayru Barakani Pir Buzrukvor Xo'jayi Jahon nomlari bilan bog'laydilar. Birgina bu emas, Buxoroi Sharif davrig'ini 7 iqlimga taratishda ham 7 pir va murshidlarning biri aynan Xo'jayi Jahondir. G'ijduvon davrig'ini jahoniy mavqeyga ko'targan zoti oliy kim o'zi? U zot sharifning qanday xislatlari borki, musulmon dunyosida bu qadar martabalari baland. U zot Xo'jayi Xizr Siylovi bilan jahon xo'jalari sardori maqomiga ko'tarilgan Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniydir. Payg'ambar siylagan bu vali zot o'tmishda hamma vaqt hukmdor va allomalar ardog'ida edi. Hatto Mirzo Ulug'bek katta hurmat va muhabbat va sadoqatning ramzi sifatida Abduxoliq G'ijduvoniyning mozori shariflarida masjid va madrasa qurdirgan. Bu obida hamon musulmonlarning qutlug' ziyoratgohidir. Xo'jayi Jahon 1103 yili G'ijduvonda tug'ilgan. 1179 yili vatanida vafot etgan. Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniy Naqshbandiya silsilasining asoschilaridan edi. Ulzot Sharif mo'tabar kitoblarda shayxlar shayxi uni bilan ham ta'riflanganlar. Bu unvonga Abdurahmon Jomi va Alisher Navoiylar tomonidan Xo'ja Yusuf Hamadoniy, Xo'ja Ahmad Yassaviy, Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniy singari pirlarga nisbatan qo'llangan. Romitani
Hojay Azizon nomi bilan mashhur Ali Sufiyning yozishicha, Hoji Bahouddin tug'ilganda Hoji Ali Romitaning ham hayot bo'lib, Bahouddin 3 yoshga kirganida, ya'ni 1321-yilda Uzot Sharif vafot etgan. Hoji Ali aytadilar: "Yer sufiylar ko'zida xuddi bir dasturxon kabidir. Ya'ni dasturxon ustidagi bor noz ne'matlar uning atrofida o'tirganlarga barchalarga birday ayon ko'rinsa, ulug' shayxlar ko'ziga butun yer yuzidagi voqealar xuddi shunday ayon bo'lib turar ekan." Hoji Azizonga nisbat berib shunday deyiladi: "Kim bilan o'tirib turdingki ko'r, agar yuraging unday odamlar suhbatidan bahra olmay xijil tortsa, zinhor ular bilan qayta ham suhbat bo'lma. Yo'qsa azizon ruhi seni aslo kechirmaydi." Hoji Alining Risolai Azizon asari juda mashhur bo'lgan. Ramazon oyining bir kuni Hoji Azizonni 18 joyga iftorlikka taklif qilibdilar. Hoji Ali barchasiga bormoqlikni va'da etibdilar va bir vaqtning o'zida 18 joyda bo'lib iftor qilibdilar. Qutlug' qadamjolar. Chashmayu Ayub. Jahon madaniyatida Buxoro qadimiy, Bobliston, Misr, Suriya, Falastin, Rim, Istanbul, Genuya va Venetsiya kabi katta shaharlar qatoridan o'rin egallaydi. Buxoro va uning atrofidagi muqaddas qadamjolar bu aziz shahar shuhrati qadimdan ma'lum va mashhur bo'lganligidan dalolat berib turibdi. Ana shunday muqaddas mozorlardan biri Chashmayu Ayubdir. Ko'hna Buxoroning tabarruk tuprog'iga qadam ranjida qilgan kishi ajdodlarimizning mohir qo'llari bilan bunyod etilgan g'aroyib tarixiy obidalardan biri Chashmayu Ayub mozorini ziyorat qilmasdan ketmaydilar. Zero bu mozor ichidagi muqaddas buloq suvining shifo bag'ishligi, Hazrat Ayubning karomatlari tufayli ne bandalar darddan forig' bo'lib ketganliklari xususidagi e'tiqodiy qarash va ishonchlar qadim zamonlardan buyon uzoq yaqinda yashovchi ixlosmandlarning bu go'shaga intilishlariga sabab bo'lgan. Buxoroda bu mozorning paydo bo'lishi haqida turli afsonalar yuradi. Hali Buxoro shahri bino qilinmagan davrlarda bu yerga Ayub payg'ambar kelib qolgan ekanlar. O'sha yili qattiq qurg'oqchilik bo'lib, ko'l va daryolar suvi qurib qolibdi. Suvsizlikdan qiynalgan ulus Ayubning huzuriga najot istab kelibdi. Va shunda u kishi o'tirgan joylarida qo'llaridagi hassalarni yerga bir suqib olsalar, o'sha yerdan muzdek buloq suv otilib chiqa boshlabdi. O'sha buloqqa odamlar Chashmayu Ayub nomi qo'ydilar. Ushbu yodgorlik to'rtta to'rt burchakli binodan iborat bo'lib, murakkab tuzilishga ega. Rivoyatlarga qaraganda, 19-chi asrda Qorahoni xoqonlaridan biri Arslonxon Minoroyi Kalon bilan birgalikda qurdirgan. Hozirgi kunda Chashmayu Ayub bozori Buxoro shahridagi Samoniylar istirohat bog'ining kiraverishida joylashgan. Buxoro san'ati tarixidan.
Buxoro aholisi uchun qadimdan madaniyat, xususan san'at hayotning ajralmas tarkibiy qismi bo'lib kelgan. Buxorolik mashhur tarixchi Abu Bakr Muhammad ibn Ja'far Narshahi tomonidan yaratilgan Buxoro tarixi asarida bu borada batafsil to'xtalgan. Narshahi sharq mutafakkirlaridan biri Abu Hasan Nishapurining Hazoinul Ulus asaridan misol keltiradi. Siyavush ibn Kaykavus o'z otasining saroydagi noxush sharoitidan qochib, Jayhun daryosidan o'tib, Afrosiyobning oldiga keladi. Afrosiyob uni yaxshi qabul etadi va jasurligi uchun o'ziga kuyov qiladi. Aytishlaricha, barcha mulkini unga topshiradi. Lekin oradan ma'lum vaqt o'tgach, g'animlar Siyavush bilan Afrosiyob o'rtasiga ig'vo gaplar yurgizib, natijada Afrosiyob Siyavushni o'ldiradi. Shu munosabat bilan Buxoro aholisi Siyavush o'limiga bag'ishlab marsiyalar, qo'shiqlar, kuylar to'qiganlar. Ayniqsa Buxoro otashparastlari milliy qo'shiqlar ijro etganlar. Otashparastlar yig'isi deb ham atalgan bu qo'shiqlar. Bu voqealar 6-chi va 7-chi asrlarda bo'lib o'tgan. Buxoro musiqa maktabiga asos solgan Abu Nasr al-Farobi, Abu Hasan Rudakiylar ijodi Buxoroda o'ziga xos musiqa san'ati yaratilishiga sabab bo'ldi. Jahon tibbiyotining ustozlaridan biri mashhur hakim meditsina otasi deb nom olgan Abu Ali ibn Sino insonlarni davolashda musiqa, qo'shiq san'atidan unumli foydalangan. Abu Ali ibn Sino o'zi yaratgan 3 yirik risolasi bilan musiqa terapiya nazariyasiga asos solgan. Bahouddin Naqshband tug'ilgan qishloqda yashagan Shayx Rabboni diniy e'tiqodi bo'la turib, zamonasining mohir sozandasi bo'lgan. Uning aynan shu xislatini Shayx Bahouddin juda hurmat qilgan ekan. 15-chi asrda yashagan musiqa ilmining diyondoni Najmiddin Kafkavi Buxoriy yetuk musiqashunos va bastakor bo'lishi bilan birga qobiliyatli shoir ham edi. Uning mashhur Risolai musiqa asari bizning davrgacha yetib kelgan. Kafkavi risolada Hofiz Miroj Buxoriy, Hofiz Avaz Navjuvoniy Buxoriy, Ustoz O'zbek G'ijjakiy Buxoriy, Hoji Mirak Mahjauhi Changi Buxoriy, Hoji Mahmud Sitorai Buxoriy kabi Buxoroning mashhur san'atkorlari haqida qimmatli fikrlarni keltiradi. Buxoro san'ati tarixida Kafkavi Buxoriydan keyin uning davomchisi mashhur Darvishali Changi edi. 16-chi 17-chi asrlarda Buxoroda tug'ilib yashab ijod etgan musiqashunosning Tuhfat us-Surur Risolai musiqiy qo'lyozma asari bizgacha yetib kelgan. Buxoro san'ati tarixida Buxoro maqom yo'llari, Buxoro shish maqomi o'ziga xos xususiyatga ega. Bu yo'l qadimdan xalq san'atining turli xil elementlari bilan boyib, xalq ijodi asosida Buxoro shash maqomi 18-chi asrga kelib to'liq shakllanib bo'lgan. Buxoro shash maqomining mohir ijrochilari buxorolik mashhur san'atkorlar Domla Halim Ibodov, uning ustozi Sharafxon, ustoz Otajalol, Otag'iyos ustozlar Buxoro san'atining ushbu turida o'ziga xos uslub, yo'nalishlar yaratib, ijrochilikda ulkan yutuqlarga erishganlar. Buxoro obidalari. Ko'rib turganingizdek, Buxorodagi Ark qo'rg'oni. Qadim zamonlarda Buxoro arkining nafaqat mag'rib,
balkim mashriq tomonidan ham darvozasi bo'lgan. Uni siyovush darvozasi deb ataganlar. Xo'sh, siyovush kim? Nega uning xotirasi ming yillar osha bizgacha yetib kelgan? Afrodavsiyning shohnoma saridagi bir doston Eron pahlavoni siyovushga bag'ishlangan. Naql qilishlaricha Kaykovsning o'g'li Siyovush ko'pgina jang va jadallarda g'alaba qozonib, mislsiz shuhrat egasi bo'libdi. Kaykovsning kenja xotini Sudoba uning yo'liga mikrohila to'rini tashlabdi. Biroq Siyovush uning ishqiy intilishlarini rad etadi. Alamiga chiday olmagan Sudoba unga tuhmat qilib otasiga arz qiladi. Otasi jahl ustida o'g'lini gulxanda kuydirishni buyuradi. Tuhmatga uchragan Siyovushning badanini olov olmaydi. Shundan so'ng Siyovush vatanini tark etadi. Amudaryodan kechib Turon mamlakatiga kelgan Siyovushni Afrosiyob shahzodalariga xos hurmat va ehtirom bilan kutib oladi. Unga sevimli qizi Jirangisni nikohlab beradi. Va shoh unga buyuk Turonning istagan bir yeridan bir ho'kiz terisi hajmidagi maydon tanlab, qarorgoh qurishga ruxsat beradi. Siyovush qasr qurish uchun daryo bo'yidagi bir to'qayzorni tanlabdi. Ho'kiz terisini ingichka tasmalarga bo'lib, qarorgoh chegarasini belgilab chiqibdi. Lashkarlari bilan daryodan tashigan qum bilan ajoyib bir qasr quribdi. Siyovush bilan Jirangis baxtiyor turmush kechiribdi. Bu davrda katta shahar bunyod bo'lib, savdo-sotiq ishlari avj olibdi. Hunarmandchilik rivojlanibdi. Ikkovidan xursand bo'lgan Afrosiyob qarib qolgach, shohlikni unga topshirish niyatini aytibdi. Bundan xabar topgan g'animlar Siyovush shohning xotiniga yomon ko'z bilan qaragani haqida mish-mish tarqatishibdi. Buni eshitgan Afrosiyob Siyovushni o'zi qurdirgan ark darvozasi yonida qatl etibdi. Xalq nohaq o'lim topgan qahramonni Siyovush Yevali deb atab, avliyo darajasiga ko'taribdi. O'g'lining o'limidan xabar topgan Kaykovus katta qo'shin bilan Turonga hujum qilib, Siyovushning o'g'li Kayxusrav va xotini Jirangisni Eronga olib ketibdi. Keyinchalik Kayxusrav Eron shohi bo'lib, Afrosiyobdan otasining qasosini olibdi. Narshaxining bir rivoyatida Arki Oli miloddan ancha ilgari otashparastlar sultoni Bidun Buxorxudod tomonidan barpo etilgan degan fikrlar aytilgan. Lekin har safar qasrning poydevoriga putur yetib, vayron bo'lavergach, podshoh qasrni munajjim donishmandlar tavsiyasi bilan 7 qaroqchi yulduz shaklida qurdirishni maslahat bergan. O'shandan buyon Arki Oli zamin uzra mustahkamdi. Qadimiy ark devorlari 800 metrga cho'zilib, 4 gektar maydonni qamrab olgan. Devorlar balandligi 20 metr atrofida bo'lib, uning ostida tadqiqotchilar uchun noyob madaniy qatlam yotibdi. O'zbekiston mustaqilligidan keyin tarixning og'ir g'ildiraklaridan zarb yegan ark devorlari qaytadan ta'mirlanib, ana shunday siz ko'rib turgan chiroyli manzarani kasb etgan. Magokiyat Taron. Ayni kunda Fazla Xo'jayev xiyoboni nomini olgan ushbu ko'chada Magokiyat Taron masjidi bor. Tarixchilarning guvohlik berishicha, shaharning eng qadimiy markazi Shahriston emas, balki shu masjid atrofidir. O'tmishda bu yerlar keng tekislik bo'lgan. Qadim zamonlarda buxoroliklar otashparastlik diniga sajda qilganlar. O'shanda har bir xonadon bax va omad ma'budasi bo'lgan o'z sanami Anahitaga sig'ingan. Bu sanamlar har bir xonadon peshtoqida bo'lgan.
ushbu qo'g'irchoqlar ana shu maydonda o'tkaziladigan gavjum bozorlarda sotilgan. Bozorda 10 ming do'kon bo'lib, har safar 50 ming dirhamlik savdo qilingan. Arab istilosidan so'ng butxona ham, mozor ham yo'q qilib tashlangan. Chunki arab musulmonlari butparast va otashparastlarni yovvoyidek yomon ko'rar edilar. Arxeologik qazishma ishlari olib borilganda sopol yoki yog'och haykalchalar topilgan. Bu arab istilosi oqibati bo'lsa ajab emas. Zero islomda jonli mavjudot qiyofasini aks ettirish man etilgan. 30-yillarning o'rtalarida arxeolog Shishkin rahbarligidagi qazilmalardan so'ng bu binoda 6 metr chuqurlikda otashxona topilganligi ma'lum bo'ldi. Qutayba ibn Muslim degan kishi otashxonani vayron qilib o'rniga qurdirgan binoni Magokiyattaron, ya'ni chuqurlikdagi bozor deb atagan. Samoniylar maqbarasi. Agar me'morchilik san'ati asarlarini qotib qolgan musiqa ohangiga qiyos etsak, Buxoro tarixiy obdalari buyuk bir simfoniya bo'lib, Ismoil Samoniy maqbarasi uning yuksak nuqtasidir. Asrlar oshib, bugungacha yetib kelgan maqbaraning buyukligi uning oddiyligida. Ming yillar avval me'morchilik maktabining butun san'atini o'zida mujassamlashtirgan obidani kim, nima maqsadda barpo etgan? 19. asr oxiriga kelib, arab xalifaligi Mavarounnahrga ta'siri ancha susayib qoldi. 130 yil istilochilar hukm ostida bo'lgan xalqning qo'zg'olonlari boshlandi. Qo'zg'olon tashabbuskorlaridan biri Zodagon Harun ar-Rashid vafot qilganidan so'ng ular vafotidan so'ng Ahmadning o'g'li Samarqandni poytaxt deb e'lon qilib, bu ishni poyoniga yetkazdi. U 874-yilda ukasi Ismoilni Buxoroga hokim qilib yuboradi. Nasr vafotidan so'ng Mavarounnahrdagi butun hokimiyat Ismoil qo'liga o'tadi. U Qirg'izistonning Talas vodiysidan tortib, Shimoliy Eron va Afg'onistongacha cho'zilgan buyuk bir davlat yaratadi. Ismoil Samoniy nihoyatda dono siyosat yurgizib, o'z atrofiga oqil, dono, zukko va iqtidorli kishilarni jamlaydi. U eng unumdor yerlarni saroy ahliga berib, ularning sadoqatiga erishadi. Xalqni xavf-xatardan asrash uchun Buxoro devorini mustahkamlaydi. Ismoil Samoniy shunday degan edi: "Toki tirik ekanman, men Buxoroning devori bo'laman." Va u va'dasining ustidan chiqdi. Endi biror bir dushman Buxoroi Sharifga tajovuz qila olmas edi. Thank you.
Buxoroga qush qanoti yana bir fayzli oqshom cho'kmoqda. 25 asrlik tarixga ega bu afsonaviy shaharning qaysidir xonadonida shu topda yangi bir chaqaloq dunyoga kelgan bo'lsa ajab emas. Qadaming qutlug' kelsin bolajon. Sen aziz avliyolarga, dunyodan olgan buyuk allomalarga vatan bo'lgan muqaddas yurt farzandi bo'lib tug'ilding. Sening baxting ham, taxting ham ana shunda. Sen hozircha orom ol, zavol ko'rmay o'z, ulg'ay. Ertaga yana yangi tong yotadi. Buxoroning yana bir yorug' munavvar tongi. Qaysidir ustaning mo'jazgina qulbasida yangi qo'ng'iroqcha bunyod etildi. Qaysidir sardoz ming mashaqqat bilan millionlab igna sanchgan zarchaponini bitirib o'z egasiga topshirdi. Yana qaysidir xonadonda uzoq yillar orziqib kutilgan o'g'ilga atab sunnat to'yining sofi oshi elga tortildi. Qaysi bir buxorolik shoir bugungi tong madhini Buxoroning ming yillik zarhal tarixi sahifalarga qo'shib qo'ydi. Asrlarga yelkadosh bo'lib dunyo uzra yurdi Buxoro, sabr yutgan sirlatosh bo'lib Buxoroda qoldi Buxoro.